Yo, barchalarga salom bolalar, sizlar bilan Zeyron bola. Bugun hozir 865 UC lik kostyum bor. Endi buni sotib hozir bu drop toping kesib ko'ramiz. Ko'ramiz qanaqa omadli yo omadsiz bo'ladi bolalar. Bola Telegram kanalimga o'tib qo'yinglar, ko'rishlar mumkin. Bu yerda har kuni 5-6 ta promokodlar tashlayman. Ko'rishimga altoshka tashlaganman, ko'p odam olgan. Bemalol sizlar ham olib ishlatib, bemalol UC yoki Sinoko Gold skin chiqarib ketsalar ham bo'ladi. Telegram kanali ссылкасы profilda bu yoq kommentariya qo'yib ketaman. Esicha mana Zeyron pastga chiziqcha 7 desalar ham chiqadi. Xullas, hop, standoffdan ochib ko'ramiz bolalar. 1400 gold ekan balans. Go streamerdan ochib ko'ramiz. Kichkina hafta bittalik. Bolalar 3000 taga atiga 80 ta obunachi qoldi. Shunda obuna bosib yuboringlar. 3000 ta bo'lamiz. 56. Qayta ochish qilamiz. Qancha bu? Minus berdi jo'ta ovozidan 88. Hop, sotamiz, chiqamiz bu keysdan. Hop, qaysidan ochsak bo'ladi? Aker va M4 dan ochib ko'ramiz. Kichkina xavf, o'rtacha xavf turib bitta ochamiz. Нормальный bersa. Что-то только minus bo'lyapti. Что-то не то. To'xta, voy ko't. Tahorat bilan kirish kerak edi chata buldropga. Hop, pastroqdan manta ochamiz. Bu ham chotki beradi. Nojni tushib bersa biznes bo'ladi. O't, voy haromi. Хотя бы 200-300 tushib ber. Yana shumi? O'yla 147. Satrakni berib yubordi. 0.91%. Hop, yaxshi. Qaysini ochamiz? 99 yildan yangi keysni ochib ko'raylikchi. O'rtacha hafta qanaqa berar ekan bizga, qani? To'xtachi, qancha bu? O'zinikini qaytardi ancha. Chat ovozidan. 123. 24 plus. Yana bitta ochamiz. Qochamiz. Chunki hozir bir 50-60 berish kerak. Aytdimi? Sezaman-da. Bu pas olatsam, bu pas ham 100 bile. Bu pas yo'q. Hop. Pastroqda qaysi keysi deya bile chota yo'q bo'pti. Ha, mana. Kibersportchi. Kichkina hafta ochib ko'ramiz, qani bizga. Nechi tushar ekan. 416. Chotki. Qochamiz bu keysdan ham. Mers ochamizmi yo BMWmi bolalar? Like, obuna bosib qo'yinglar, qiyin emas. Tezroq 200 300 like bo'lsa, yana video chiqadi bu dropping case. Xo'p, BMW yoki Mers qatni ular endi. Mana mana. Mersni ochib ko'ramiz birinchi. Нормальный bersa. Bu minus. 13% ekan 300 berishi. O'ta xunuk minus qildi. Mersligiga boradi-da baribir. Ronaldo ochib ko'ramiz bolalar. Cristiano Cristiano Ronaldo o'z faoliyatini tugatdi. Ha, bile. O'ta haromi minus beryapti. Hozircha bir нормальный pul olganimiz yo'q. PUBG o'tib ko'ramiz. PUBG bizga qanaqa berar ekan? Skala. Bitta berma ishg'alardan 400 200 lardan. Ko'p. Airdrop. U bilan mifiya ikkalasi ham давай. Mana ishda 200-300 berish kerak. Ha, ko'p. Magit otaman aytyapti. Oxirgi imkon. Ber endi. Ha, billa to'xta deyapti. Чё-то только minus bo'lyapti. Qaysi yaxshi beradi? Mayli, bitta BMWdan risk ko'ramiz bolalar. Qancha bo'ldi video o'zi? 5 minut, 6 minut yaxshi. Bitta kichkina xato ochaman bolalar, videoga like, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Rosa 700 478 balans slip. Aytdim. O'ta harom. 547 ga bitcoin ochib ko'raylik bolalar. Bo'lsa bo'lsa risk bo'lsin. Teparoqdamidi mana. Bitta kichkina xato ochamiz, bitta tata message bersa balans qaytadi. Ay bile. 390. 299likdan o'rtacha shaxta ko'rib yuboramiz. Ovozidan minus yoki plyus. Qani? Oh, bile plyus berdi. 513 чётки. Oh, bile. Sekin kamdik. Hop, yaxshi. Endi betdan qaysini ochamiz? Yo'q, bitta Pele ochaylik. Bitta ber jigar, iltimos. Kodli qilma faqat. O'y bila yaxshi. Qancha bu? 593. Yaxshi. Pele чётки. Qoraboy yaxshi berdi. Endi Mersdan ham bitta ochib ko'ramizmi bolalar? Nima bermadi-yu. Bitta kichkina xato ochamiz, orqasida Bugattilar turibdi. Bitta mana shu yo'q, хотя mana shu 600 150lardan. Voy haromi. Bitta imkon berdim Mersanga, qani. BMWga bermagan imkon senga berdim. Bitta ber endi. Ey ko'tvachcha. Qaytib Mers ochmayman. Men Mersliga boribdi. Pastroqdan Jojo ochamiz. Aytyapti to'xtamadi. Hani ketdi bo'lmasa to'rttalik. Jojo menga zo'r berardi, shunga ochdim, lekin haromi minuslar tiqyapti. 200 UC. Ha, kod. Hop, hop, hop. Чё-то нормальный esla ko'rinmayapti. 344 balans bo'lsa, 212 UC bo'lsa, yana mana undan bitta ochamiz. Ovozidan yana bitta. Ha, o'zini qaytardi. Давай, jigar, bitta. 400 500 UC'dan bitta ber. Iltimos. Yaxshi. 291 UC beribdi, no. Bo'laveradi. Bitcoin ochib ko'ramiz. Bitcoin. Hop, tak tak. Shu 10 minut bo'lib ketdi video. Bitcoin ochamiz, tugatamiz. Давай. Oxirida berib yuborsa pizdes. Yaxshi. 771 UC mana omad bolalar, ko'rishinglar mumkin. Minusamiz u, atak video oldik bolalar. Hammaga xayr, sizlar bilan Zero Molly, videoga like, kanalga obuna bosib qo'yinglar.